Negadir la'natlangan olmoslar chiqmayapti. Nega bunchalik omadsiz mana? Ye, nega bu chiqish yo'li toshlar bilan to'ldirilgan? Arti yaramas, nega tosh bilan to'ldirding? Yo'lni men ham chiqishim kerak edi-ku. Biz o'yin boshidan beri sandiq uy hayvonini yasamoqchi bo'lib yurgandik va vaqt yetib keldi. Biz uni yasadik. Qancha narsa sig'arkan? Voy xudoyim, buni ichiga butun sayyora va yana to'rtta blok sig'adi. Nega buni ertaroq yasamadik? Nega yasamoqchi edik, yasolmadik? Va nihoyat uni ichiga meni ham solib yubor, charchadim. Qo'y, mana bu yerda it bor ekan, boqib olaylik. To'g'ri aytasan, bizga hamroh bo'ladi. Hozirroq boqib olish kerak. Bu yoqqa kel. Nechta o'rganasan? Bitta, ikkita, vo, ikkita o'rgandi. Yaxshi, kuchuk, ketdik. Endi biz birgalikda ov qilamiz, dunyolarni yo'q qilamiz. Bu it doim men bilan birga bo'ladi. Yo'q, bu it ovlashni ham bilar ekan. Qani, hozir ovchi itimizni tekshirib ko'ramiz. Qani, bos, bos, yo'q qil uni. Men senga ishonaman. Bitta sigirni bir soatdan beri o'ldira olmayotganga qaraganda, qonida haqiqiy ovchi qoni oqyapti. Ye, o'ldir endi. O'ldirsangchi. One hour later. Va nihoyat bu kunni hech qachon ko'rmayman deb qo'rqib ketishni boshlagandim. O, golem. Bu qishloqda ham golem bor ekan. Faqat bu safar biz bu golemga teginmaymiz. Chunki temirimiz shusiz ham yetarli. Bu qishloqda juda ham ko'p uylar bor ekan. To'g'rimi? Qishloqqa to'xta. Qishloqqa sen qaysi birligingni aytma, o'zim taxmin qilaman. Xo'sh, bunisi boshini ko'proq qimirlatyapti. Ha, demak, katta ehtimol bilan tepadagisi. To'g'rimi qishloqqa? Seni topdimmi? Ye, bo'lmas ekan. Sen yo'q. Xullas, qishloqqa boshla. Mana shu mening binoyim va sen undan o'tishing kerak. Mala balo qilyapsan. Jim, men ko'z urishtiryapman. Ye, nima xalaqit berasan? Men bu bilan ko'z urishtiryapman. Hozir yutqazadi, qarab tur, qarab tur. Hoy, bu eshik faqat men qarasam ochiladi. Sen million yil qarasang ham ochilmaydi. Men parkur qo'shganim yo'q. Bir blokli parkur. Bundan yugurib chiqib ketsa ham bo'ladi. Qara, bu yerda sen nima qilishing kerak? Bu olmoslardan bittasi mina. Sen haqiqiy olmosni topishing kerak. Aa, mana bunisi чё-то sasiyapti. Mayli, bunisini ko'raylikchi. Bunisini ham hidlab ko'ramiz. Ha, yaxshi, yaxshi bo'ladi. Nexia 2 baribir legenda. Yana men ham legenda. Qarshi yer menimcha o'rtasi. Bu yerga sandiqni qo'yamiz. Sandiq o'rtada turibdi. O'rtada turishi juda ham muhim. Yo'qsa xunuk ko'rinadi. Xo'sh, qishloqiga qanday sovg'a qo'ysak ekan? Nima bor? Masalan, bu emas. Xo'sh, mana buni ismi nima balo? Ступеньки из полированного черного кирпича. Bugungi videoda maqsadimiz versak yasash. Seningcha bu oson bo'ladimi yoki juda ham qiyin? Menimcha o'zi Minecraftda verstak birinchi bo'lib yasalardi-ku. Ha, qishloqi, lekin meni hattoki ishonchim komil emas bu yerda verstak tushishiga. O, maxluq, maxluqni o'ldir, o'ldir uni, men mana buni sindirib olay. Yaramas, yondiryapti, qoch qishloq. Mana bu yerda suv bor edi-ku, ichdingmi shuni ham? O'zing ichding, tentak. Qishloqi, boyatdan beri ko'zga ko'rinmayapsan. Nima bilan shug'ullanyapsan o'zi mana bu lucky blockda sindirib o'tiribsanmi? Ha, lucky blockni sindiryapman. Ha, mana bu yerda hali ham suv bor ekan. Yaxshisi buni yopish kerak. Kimga kerak o'zi bu suv? Nima, nimaga suv yo'qolyapti? Pastga tushib ketyapman.